Xullas, Real bilan Barsani o'yini bor bugun. O'shani quvorish kerak. Yes, bugun o'xshaydi. Nima gap? Tinchmilar? Bo'lyaptimi ishlar, charchamang. Bitta ish bor. Qanaqa? Ertasi yo'q bu mahallani, botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani, ertasi yo'q bu yo'llarni. Hop. Mana shuni qo'shish kerak. Xo'p, bu bo'ladimi hozir? O'xshaydi, 100 tali o'xshaydi. O'xshamasa nima qilaman? Go'mi? Go. Bollani. Kulrang bir xil xonadonlar ichidagi bir xil bolajonlar, qora yoki oqni tanlar, maktablarda bir xil fanlar, maqsadsiz bir xil odamlar, qishgacha Go. doim tayyor shamlar, jim jim kishanlar, dushanbadan shanbagacha hamma ko'chada, kim ishda, yo'lda. Yaxshi ketyapti. Ko'chalarda пешком, lekin jentramen ish xayolda, bo'yinda qarz, o'qimaydi dars, tushunmaydi bars, bitta ham ishga. Ey, o'xshat. Kasbni tushunmasdan u biznes boshlaydi noldan. Bugundan reja bo'lmasa, o'zgarmaydi ertaga. Ertaga hammasi yaxshi bo'ladi degan gap bu kimnidir ertagi. Qatdan bilayman. Pastroq gaplashish. Tushunmadim. Chiroyli gaplashaylik. Ertasi yo'q bu mahallani, botta ishlatmaydi kallani. Ertasi yo'q bu bollani.